Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu videoda 50 yashar Melania Trump qomatining siri nimada ekanligini aytib o'tamiz. AQSh birinchi xonimi Melania Trumpning go'zal qomati siri u iste'mol qiladigan mahsulotlar va sport mashqlari bilan bog'liq ekani ma'lum bo'ldi. Yandex Dizen platformasida yozilishicha 50 yoshlik Melania kuniga 7 xilga yaqin sabzavot va mevalar iste'mol qiladi. Shuningdek, u tonggi meva va rezavorlar qo'shib tayyorlangan smuzi yoki suli yormasi bilan qarshi oladi. Men shokolad yoki shakarsiz kola iste'mol qilishim mumkin, biroq me'yor doirasida. Tarkibida shakar bo'lgan mahsulotlarni esa iloji boricha yemaslikka harakat qilaman, deydi Melania. Trampning rafiqasi Pilates, ya'ni amerikalik sport mutaxassisi Yozef Pilates tomonidan ishlab chiqarilgan mashqlar majmuasi bilan muntazam shug'ullanish bilan birga dam olish kunlarida tennis va suzishni kanda qilmaydi.